Jo'ralar, og'aynilar, kenglar. Mana Sharifboyda baliqqa keldik. Mana yeb ichib o'tirdik, maza qildik. Endi ketamiz. Amin. Hammaga mana bu Sharifboy baliq markazida yana soat 1 bo'lyapti. Ertalab soat 6 ga nafarimiz bor edi. O'shanga sroch baliq zakasi qilinganiga mana pishirib tayyorlab berdi tog'amizdan. Vaqtmal tog'amiz. Qanday bo'ldi baliqlar? Baliqlarga gap yo'q. Sharifboyga ham gap yo'q. Kelaverasizlar, bolaga gap bo'lishi mumkin emas. Kelingizlar, ko'ringizlar. Yeb ketib mazasini bahasini berib ketaveringizlar. Sharifboyga 5. Og'ayni shuncha baliq markazlariga bor, boshqa joylarga bor. Nimaga ayni baliq markazlariga? Endi Sharifboyning baliqlar shirin baliq. Yeb ko'rsangizlar, uni aytganman foydasi yo'q. Kep buni yesangiz mazasini ko'rasiz. Kelaverasizlar. Sizga ham katta rahmat. Rahmat sizga. Kelaverasizlar. Hali ham Sharifboy 1 kilo baliq 35 ming so'mdan to'ylarga ya boshqa to'g'on kun iftarlarga polni kelishib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. 1 kilo baliq 35 ming. Hali ham bonuslari ham bor. Bonusi bor, bonus. Bonuslari bor. Sharifboy. Bonusimiz endi chiqaydi deb xabaring. Bonuslarimiz bor. Jo'ralar, og'aynilar, kenglar. Mana Sharifboyda baliqqa keldik. Mana yeb ichib o'tirdik, maza qildik. Endi ketamiz. Amin. Salom alaykum. Mana shu istolovga olaylik. Baliqlar o'ta shirin. Biz Baxmaldan kelib mana shu yerga mehmon bo'lib o'tiryapmiz. 5-marta. Masalan, Sharifboy choyxonasida o'tirib, mana shu Sharifboyga molades. Sharifboyga 5 baht. Molades. Biz Baxmaldan kelib mehmon bo'lib o'tiryapmiz. 5 bosamiz. 5 bizdan. Mazali 35 ming so'mlik aksiyasiga kelib o'tiribmiz. Maza qilaymiz. Biz ishondik, mana shu 35 ming so'mlik aksiyasi bardavom bo'lsin. Aytganlar sizga. Gündüzde Atabay'da. Federasyonu siz geçlerden gelip kalanınız. Vallahi. Sonra Sharifboy baliq markaziga g'allar oldi. Mana 75-yil sinfdosh do'st akalarimizga yetib kelgan balig'imizga. Aka, baliqlarimiz qanday ekan? Ya baliq zo'r ekan, u birinchisini yedik, ikkinchisini yana boshladi, xudo xolasa. Qayta kamchilik bo'lmayaptimi? Zo'r vallahi. Zo'r, skidka qilib berdi 30%. Zo'r choyxona ekan. Kelingizlar. G'allar oldi, hammangiz Sharifboyda kutib qolamiz. Sharifboy baliq markaziga Jizzaxdan akalarimiz tashrif buyurgan baliqqa endi o'zlarimiz chiqarib ko'ramiz baliq qandaligini. Aka, Baliqqa gap yo'q ekan. kamchilik bo'lmayaptimi? Yo'q, muammo yo'q. Har doim shu yerga kelamiz. Mazax ketamiz, jo'ralar bilan keladigan joy. Jizzaxlarga nima deysiz? Kesin, yesin, ko'rsin. Bu baliq faqat tavsiya beramiz, kelsin, yesin. Zo'r baliq. Gap yo'q. Narxiga nima deysiz aka, narxiga? Narx kepak narxi aka. Hech qayerda yo'q narxi. Hech qayerda yo'q narxi. Jizzaxdan kelyapti misol. Soat 12 bo'lyapti misol. 12 da bo'lsa ham rahmat, xizmat qilyapsizlar. Hammangiz Sharifboyda kutib qolamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun bizlar Usmat Orzu to'yxonasiga mana 50 kilo zakasimizni qovurib pishirib yetkazib beryapmiz. Hali ham shu 1 kilo narxi 35 ming so'mdan. Bemalol pastdagi raqamlarga telefon qilib, to'yma, vechirma, tug'ilgan kunma bemalol telefon qilib berasizlar. Baliq pishirib beraveramiz. Tushib qoladi-da. Mana bu Sharifboy baliq markaziga Usmatdan qo'llarimiz ketdi, ziyoratlarimiz Sharifboy baliq markaziga qoladi. Kelaverasizlar Usmatga 1 kilo baliqimiz hali 35 ming so'm. Hammangiz Sharifboyda kutib qolamiz. Sharifboy baliq markaziga Usmat xohlalarimiz kelishibdi. Usmatda xonalarimiz bilan ziyoratdan qaytishga kiribdi. Sharifboy baliq markaziga degan bo'lsa. Baliq markaziga Qatortol Uzunbuloqda mana 94-akalarimiz tashrif buyurgan balig'imiz 35 ming so'mga kiribdagi balig'imiz. Atman qo'ying yo'qda. Qatortol emasda o'chiring.
Assalomu alaykum hurmatli Instagram kuzatuvchilari. Bugun bizga mana baliq yeyishga mehmonlar kelgan. O'zlaridan ikki og'iz so'z eshitamiz. Gapiring. Assalomu alaykum o'g'limlar. Xizmatdan shu rahmat. Bolangizga gap yo'q. Reklama beribsizlarmi? Shuning uchun hozirdan kelyapmiz. Nima uchun deganda, shu taomlarimiz uchun. Baliq reklama chiqarib qo'yilamiz. Omadlarimiz bersin, zamon tinchmasin. Rahmat. Yaxshimikan tog'? Yaxshi. Omadlarimiz bersin. Mayli, Gap rahmat. yo'q. Bundan keyin o'z boramiz. Assalomu alaykum. Bu sazana bu. Ular qanchadan? Voy. O. Mana Sharifboy baliq markazi ish davom etyapti. Ana shu. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana Sharifboy baliq ukalarimiz omon bo'lsin, charchamasin, ishlariga omad. Jizzax viloyati, Jizzax shahriga xudo xolasa mana 9 ta baliq oldik. Xudo xolasa hojibolar, doktorbolar zakaz qilgan. Xudo xolasa hozir yo'lga olib chiqib ketamiz. Молодец. Aka baliqlarimiz qanday? Aka baliqlarimiz. Dushi gap yo'q. Молодец. Bu ikkinchi marta ketishi bo'lyapti bu. Jizzaxga. Ustida ozgina gapirib ketgan gapida mana gap yo'q lekin. Zo'r aka. Gap yo'q, gap yo'q. Jizzax zonasida bunaqa baliq topolmagan. Yo'q, topolmagan Jizzaxda. Ikkinchi marta qaytib ketish. Olib boray Toshkentga qarab. Rahmat sizga. Voy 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 35 yil baliqlar bo'lyapti. 35 yil baliqlarimiz. Hamma qayerda bu? Qaynaqalaringiz bormi? Qaynaqalaringiz ketdi bugun? Yo'q, qaynaqalar. Qaynaqalar ketdi. Qaynaqalarga cho'p. Qaynaqalar kengizlar mana. Qaraydi qaynaqalar qaytib kelsin. Kelsin, mana baliqqa kelsin, mana baliq tayyor. 35 ming narxi. Kelarasizlar. Assalomu akalar, bugun mana Sharifboy baliq markaziga Dublovda mehmonlarimiz kelishdi aka. Aka baliqlar qanday ekan zo'rmi? Baliqlar zo'r mana aka, bitta 2 kiloli baliqni o'zim mazza qilib urayapman. Mazza shirin, o'ta zo'r. Dasturxon xizmatlar hamma joy-joyida. Kamchilik yo'q aka? Kamchilik yo'q, mana bunda. Keltiringlar aka. Kelinglar, keling. Suvda kamni тут riba очень хороший. Allohga rahmat, sizga keltiringlar. Akalar mana biz mijozlarimizdan o'zidan bir fikr eshitamiz. Gapiring. Kengizlar Sharifboy baliq mana zo'r mazza bitta 2 kiloli baliq urayapmiz. Xudo yana ketadi. Mana shunday pishgan. Sharoitlar zo'r, ichi suv, mo'shni bo'lyapti. Kesinlar bergan. Bo'ldi akajon. Aka mana bizga bugun Baxmaldan mehmonlarimiz keldi. O'zlaridan eshitamiz. Gapiring bolajon. Ayşen Bozar'ın çıkarında, Ayşen Bozar'dan geldi. Aile Baliq zo'r ekan Sharifboy. Gap yo'q. Rahmat. Sizga rahmat Mirjalol. Gap yo'q. Rozi bo'ling. 35 ming so'mmikan aka rostmi? 35 ming ekan. Bo'ldi. Yaxshimangizlar. Kabina qaysi bo'sh? Baliq markazi Urgutlik 99 yil akalarim tashrif buyurgan baliqqa. Akajon baliqlarimiz qanday ekan? Zo'r aka. Kamchilik bormi? Yo'q, hammasi zo'r baliq. Aka baliqlar qanday ekan? Zo'r, yaxshi. Urgutliklarga nima deysiz? Kelaversin, hammaga yaxshi. Narxlar bilan tanishib qo'ysangiz. Zo'r baliq. Rosti bilan 35 ming so'm. Kelavering, hamma kelaversin. Hammangiz Sharifboy deb qolamiz. Assalomu alaykum hammaga, men Sharifboy. Ishchilarimiz. Kelaversan, qavatdan joylar bor, bemalol.
Mana Sharqiy baliq markaziga g'allar oldik. Hozir yurganmiz, akalarim to'yga baliq zakaz qilishga kelgan ekan. Yarim oqshom soat 1 bo'lgan. Lekin biz baliqni cho'kib pishirib berdik. Mana baliqlarni ko'rsatishingiz mumkin. 1 kilo baliqimiz 35 ming so'mdan ko'rib olishingiz mumkin. Mana kalla pochcha deysanmi, baliq deysanmi, dum deysanmi, hamma narsa alohida. 1 kilo baliqimiz hali 35 ming. To'ylar bo'ladimi, bechir bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bemalol olib chiqib berasizlar. Sharqiy 20 kun xizmat sizlar uchun. Bugün 35 yıl balığımızı Navoiylik akalarimiz tashrif buyurgan bugun mana 35 so'm kilosi, donasi 45 ming 50 ming chiqadi. Aka, Instagramda ko'p kellarja. Qayta baliq qilasizkan? Navoiylikga nima deysizlar? Aka, atmosferasi qanday, ob-havo, salqinligi, zo'rmi kamchilik bo'lyaptimi bizdan? Hammani sharh berdik. 35 ming balig'imizga boshladimi? Mana to'yga zakaz qilgan edi, balig'imizni to'g'ri pishirib berdik, hozirda butunlay pishirib beramiz. Balig'imiz 35 ming so'm. Kelaversa yana chiroq kelishib beramiz. 100 kilo olganlarga bonuslarimiz ham bor. Mana to'ylarga mana tog'amizga 100 kilo oldi, bonuslarni chiroq berib yuboryapmiz. To'yga sovus, piyoz, sovus, hamma, limon hammasini berib yuboryapmiz. Shart qo'yda hammasi kelaveradi. Bittami? Ikkita. 3 boshlagan. Mana bugun tong atardan tog'amiz to'yga baliq zakaz qilgan va chiroq qovurib bo'lib pishirib berganmiz. O'zlarining ish qilib qolganlarini. Tog'a baliqlarimiz qanday chiqdi? Bizning jiyanlarga ham mana shunday baliqlar pishirib berdi. To'yga xudo xolasa rahmat. Baliqlarni tanladik. Kamchilik bo'lmadimi? Baliqlardan eng yaxshi shu yer ekan. Rahmat bu jiyanga. Narxlar qanday bu? Narxlarni tushirib ayting. Xudo xolasa shu 35 ming berdi, yana 1-2 kilo to'yina keyin berdi. Rahmat. Kelaverasizlar, Sharqiy borga ham to'yga baliq, ham to'ynasiga ham beramiz. Kelaverasizlar, Sharqiy baliq 35 ming 1 kilosi. Shuniga deyaveradi, bo'ldi. Mana to'yga baliq tayyorlayapmiz. Молодец. Qaysi tog'a? Ketib bo'ldi endi. Sardor aka, keling 35 ming baliq do'stlar bilan. Keling. Bugun baraka bor. Sup-sup yeyib beryapti. Voy. Ha, eshitdim. Yangi yoqchalarda nima deyapti? Assalomu alaykum. Mana erta tong bilan yana baliqlarimiz yetdi. O'zgacha ko'rinishda. Ya o'zgacha ko'rinishda. Mana bizlar Novqo'z yargohidan qaytyapmiz. Lekin mazza joylar ekan, kelishlarini tavsiya qilamiz. Vobshe zo'r joylar. Hammangizni Novqo'da kutib qolamiz. Qani chiqdi?